Один. Yaxshimisan? Charchamayapsan? Ha, nima ish qilyapsan? Ay, gapaman, ko'y bilan bor. Tez ko'p qol, oyma oy. Kayfiyatingni ko'taraymi, qarang. Qani? Biz kelib ketguvchi to'garak jahon, na boshi ma'lumot, na so'nggi ayon. Hech kimga rostini aytib berolmas. Qayerdan keldik-u, keturmiz qayon. Sani kayfiyatni ko'tarish uchun yodlab keldim. She'rim qanday ekan? Zo'r. Zo'r yozaman-da. Qolmadi-da. Ana shu qo'llarim bilan yozdim-da, man ana shu qo'llarim. Ha, ey. Ey, buni kayfiyatini ko'taramansan, kayfiyatim ko'tak qilib ketdi.